Hop, hamma yoq ulandi. Assalomu alaykum, hurmatli Migrant kanali muxlislari, xush kelibsizlar Migrant kanaliga. Kim yangi ko'ryapti turgan bo'lsa, kim doim kuzatib turgan bo'lsa, xush kelibsizlar hammalarga. Bugun mana uydan bo'lsa ham shu va'da berganimiz uchun 10-iyun, 10-iyunda hammamiz kutyapmiz. Registratsiya nima bo'ladi, patent nima bo'ladi, qanday proдление qilamiz. Shu mavzularni gaplashish uchun jonli efir qilib bo'lsa ham ozgina tushuncha beraylik. Chunki hozirgacha mana bugun 10-ni kutdik, hozirgacha bir yangilik yo'q. Ya'ni hammamiz kutib turganimiz bor edi. Patent prezident ukazini muddati cho'zilishi bo'yicha hozir bo'yicha muammo yo'q, yangilik yo'q. Shuning uchun bir gaplashib ko'ramiz. Hali yig'ilib olaylik, qani. Hop. Ovoz yaxshi ketyaptimi hammada? Yaxshi eshitilyaptimi? Hop. Hop, yaxshi. Demak, boshlasak ham bo'ladi. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi mavzuyimiz o'sha registratsiya muddatlarini qanday cho'zamiz va undan keyin patent to'lovi qanday bo'ladi. Shu mavzuda yana bir savol gaplarni eshitib, savollarga javob berib, umumiy tushuncha berib qo'ysak, biz va'da qilgan edik 10-iyunga yaqin bir yangilik chiqib qolsa kerak. Ya'ni prezidentdan bilamiz, hammamiz prezident ukazi bor. Ukaz bo'yicha hamma hujjatlarning muddati 15-iyungacha avtomat cho'zilib qolgan. Undan keyin nima bo'ladi degan savolga har xil javob bor. MDD tomonidan ham har xil joylardan kelgan javoblar bor. Shu bo'yicha bir javob izlayapmiz. Undan tashqari hozir chegaralar ochilmaganligi uchun, ya'ni 15-iyunga borib chegara ochilish haqida hech qanaqa yangilik gap so'z yo'q. Shuning uchun kutyapmizki hammamiz chegara ochilmaganligi sababli prezidentni shu ukazining muddati ham cho'zilib qolishi mumkin. 1 oygami, 2 oygami, 3 oygami. Mana o'sha Federatsiya migrant Rossiya tomonidan 3 oyga cho'zish haqida iltimos qilingan. Bu haqida ham hali hech qanaqa yangilik yo'q. Ya'ni sentyabrgacha patent to'lamasa bo'ladi degan gap yo'q. Shuning uchun boshida aytib o'tmoqchimanki, sentyabrgacha patent to'lamasa bo'ladimi, to'lamasa bo'ladimi, yozuvchi to'lamasa bo'ladimi degan narsa bu faqat taklif. Hali hech qanaqangi bir yangilik yo'q. Mana bugun 10-iyun holatiga yangilik kelgan yo'q, lekin shu kunlarda bo'lib qolishi ham mumkin. Shunga qarab kutyapmiz. Shunday bo'lsa ham, yangilik bo'lmagan taqdirda ham endi ko'pchilik savol berib, barcha videolarning tagida izohlarni qoldirganligi uchun hozirgi kundagi, o'sha 10-iyun holatiga ko'ra sizlarga bor ma'lumotni tushuntirib, o'zim bir tavsiyalarni berib o'tmoqchiman. Qani shundan boshlab ketaveramiz. Hop, birinchi savolimiz registratsiya haqida gaplashsak, ya'ni chegaradan частный kelib kirgan, ya'ni sel viza частный bo'lib kirganlar nima qiladi, registratsiyasini muddat tugab turgan bo'lsa, tugab bo'lgan bo'lsa, nima qiladi degan savol. Bilamizki, har qanday o'sha 15-martdan keyin tugagan hujjatlarning muddati avtomat ravishda 15-iyungacha cho'zilib qolgan va undan keyin mana bu частныйlar nima bo'ladi degan narsa bor. Endi hozir ilgari bu gap yo'q edi. Hozirgi oxirgi kunlarda va yana bir 10-15 kundan beri kimki Ichki ishlar vazirligiga xat yozgan bo'lsa, ular tomonidan shunaqa javob kelyaptiki, har qanday muddat tugagan hujjatlar, ya'ni registratsiya ham patent ham muddati 93 kunga cho'zilib qoladi, ya'ni tugagan vaqtidan boshlab. Patentda bu narsa tushunarli, nima uchun qilinyapti turganligi. Buni asosiy sababi patent tugagandan keyin 93 kun qo'shilish sababini asosiy sababi olgan bo'lsak, bu o'sha 15-iyundan keyin to'langan cheklar, to'lovlar 15-iyundan keyin 15-martdan keyin to'langan cheklar 15-iyundan keyin o'tishini hisobga olib, ya'ni patent muddati qachon tugaydi, qachon patent to'lamay qo'ygandan keyin, o'sha to'lamay qo'ygan vaqtdan keyin yana 93 kun qo'shilsa, shunda shu 15-martdan keyin to'lanmagan cheklar 15-iyunga o'tgan bo'ladi. Shuna qilib 93 kun qo'shib qo'yiladi degan narsa tushunildi. Endi registratsiya haqida ham yaqinda shunaqa bir o'sha xat olganlarda o'qidik, 93 kun qo'shilish haqida. Bu hozir qanchalik to'g'ri noto'g'riligi biz aniq ayta olmaymiz, chunki hamma joyda har xil gap. MDD saytida patentni o'sha tugagandan keyin 93 kun qo'shilib qolish haqida aniq 22-may kuni ma'lumot qo'yilgan. Buni kirib ko'rishlar mumkin. Videoni montaj qilgan paytda uni ham qo'yamiz, balki tagiga ham izohga qo'yib qo'yamiz. Lekin registratsiya haqida negadir bu narsa yozilmagan. Ya'ni Ichki ishlar vazirligidan javoblarda registratsiyaning ham muddati 15-iyundan keyin ham cho'zilib qoladi, ya'ni tugagan vaqtidan boshlab 93 kun cho'zilib qoladi degan gaplar kelyapti-ku, lekin MDD saytida negadir rasmiy ravishda bunaqa narsa yozilmagan. Shundan kelib chiqamiz. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, hozir kunda umuman olganda частный qilganlar nima qiladi? Ya'ni hozir hammaga maslahatimiz 15-iyungacha borib registratsiya muddatini cho'zishga harakat qilib ko'rish kerak. Sababiki hali hech narsa bilmaymiz nima bo'lishini, lekin
hech bo'lmaganda masalan borib o'sha har bitta rayonda o'zini ichki ishlar vazirligini o'sha migratsiya bo'limlarida hamma har xil tushunib turgan bo'lishi ham mumkin. Agar siz borib hozir murojaat qilsangiz registratsiyani muddatini cho'zirish bo'yicha hech qachon yutkazmaysiz. Ya'ni zarar qilmaysiz, foyda qilishingiz mumkin, zarar qilmaysiz. Mabodo yo'q 15-iyundan keyin kelasan degan taqdirda ham tushunib olasiz, qachon borishdi, hujjatingiz qachonga cho'zilib qolganini tushunib olasizda. Ya'ni o'zingiz ruscha qilayotganda страховка qilgan bo'lasiz, oldin olgan bo'lasiz muammoni. Shuning uchun barchaga umuman patenti borga ham, patentga yo'qqa ham 15-iyungacha bir bora registratsiya muddatini cho'zdirishga harakat qilishni tavsiya beramiz. Bu birinchi tavsiya. Endi частный bo'lib kelganlar nima qiladi? Ular patenti yo'q-ku degan narsa. Biz bilamizki, o'sha patenti yo'qlar, mana частный bo'lib kelgan, umuman hujjatsiz yurgan, registratsiyasiz yurganlarga ham 19-martda chiqqan zamministr MVD Garovoy degan odam bor. Shuni prikazi bo'yicha har qanday odam, hattoki hech qanaqangi hujjat bo'lmasa ham принимающая страна, ya'ni принимающая страна bizda uyning egasi, kvartiraning egasi yoki o'sha gostinitsa hostelni ma'muriyati, rahbariyatini bir vakili bilan birga borib ariza yozish mumkin. Ular barmoq izlarini oladi, migratsion kartani orqasiga atmetga bosib beradi va ba'zidan tekshirib, agar siz hech qanaqangi jinoiy javobgarlik yoki bir og'ir javobgarlik nimalaringiz huquqbuzarliklar bo'lmasa, sizga kerak bo'lsa migratsion kartasi orqasiga atmetga borib 90 kunga registratsiya qilib beradi. Yoki migratsion karta bo'lmagan taqdirda ham yangi migratsion karta berib 90 kunga registratsiya qilib beradi. Bu narsa bo'yicha telefon qilib menga telefon qilganlar bor. Haqiqatdan ham borib shunaqangi registratsiya 90 kunga qilganlar bor. Kecha ham telefon qilishdi, ilgari ham telefon qilishdi. Ya'ni bu amalda sinalgan narsa. Ya'ni borib uyning egasi bilan kimiki patenti bo'lmasa, patenti bo'lganlar uyning egasi bilan boradi odatda. Bemalol shunga harakat qilib ko'rishlari mumkin va agar sizda sel vez rabota bo'lgan bo'lsa, ilgari hattoki sel vez rabota bo'lgan bo'lsa, siz hujjat surgansiz, sel vez rabota bo'lgan, kelgansiz, hujjat qilmasdan yuribsiz, lekin shu vaqtdan foydalanib shunaqangi registratsiyani 90 kun cho'zib olgandan keyin hattoki borib patentga hujjat topshirib, patent olishingiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni shundan foydalanish mumkin. Shuning uchun kim частный yo'lda yozgan bo'lsa, kim hujjatsiz yurgan bo'lsa, ularga umumiy javob uyning egasi bilan boriladi. O'sha turgan rayoningizdagi отдел по вопросам migratsiyaga albatta uyning egasi bilan birga borish kerak yoki boshqa bir nimachilar bilan birga borish kerak, ariza yozish kerak, barmoq izlarini topshirish kerak va 90 kunga registratsiya qilib olsa bo'ladi. Bu umumiy o'sha 19-mart 2020-yilda chiqqan zamministr MVD Garovoyning prikazi bo'yicha aksiya bo'ladi. Shu bilan qilsa bo'ladigan narsa. Ya'ni birinchi blogimiz частный bo'lib kelganlar, boshqalarni tushunarli. Endi частный bo'lganlarda ham registratsiya tugagan paytdan keyin 90 kun cho'zilib qoladimi, yo'qmi degan narsani o'sha отдел по вопросам migratsiyaga borganda so'rab bilib olsa bo'ladi. Hozir bu bo'yicha har xil javob, har xil gap, bir aniq javob yo'q. Ya'ni aniqroq javobni kutyapmiz, hali bir e'lon qilishmayapti. Bo'lib qolsa 15-iyungacha bir yangilik bo'lsa, albatta qo'yamiz. Hozir biz bugungi kunda 15-iyungacha bo'lmaganligi uchun, yangilik bo'lmaganligi uchun bor narsa bilan tushuntirishga harakat qilyapmiz. Bu birinchisi. Xo'p, ikkinchisi endi o'sha prezident ukazi bo'yicha. Prezident ukazi bo'yicha birinchi navbatda o'sha aytib qo'ygan narsa, ya'ni bu narsa kimki patentini vaqtida to'lab yurgan bo'lsa, mana ekan shu hozirgi kungacha patentini vaqtida to'lab yurgan bo'lsa, ularga aloqasi yo'q. Ya'ni kim patentni har oy vaqtida to'lab yuribdimi, hech qanaqa o'tkazib olmayaptimi, bu ukazni, bu boshqa o'rinlarda aloqasi yo'q. Ilgari qanday qilgan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib patentni to'lab, registratsiyani cho'zdirib yuraveradi. Bu bir narsa e'tibor berasizlar. Va yana kimda kim oldindan, masalan, deylik 15-martgacha 3,5-4 oyga to'lab qo'ygan bo'lsa, ya'ni ularda ham muddati o'sha 15-martdan 15-iyungacha tugamaydi, o'tib ketgan bo'ladi, ya'ni vaqtida to'lagan bo'ladi. Ularga ham bu prezident ukazining ahamiyati yo'q, farqi yo'q. Oldin qanday registratsiya cho'zilgan bo'lsa, shunaqa qilib patent to'lab yuraveradi. Shundan kelib chiqiladi. Endi kimki patentini deylik o'sha martdan, apreldanmi to'lab turib, keyin to'lamay qo'ydi. Ya'ni shu hozirgi kungacha to'lab yurib, hattoki bugun to'lamay qo'ygan taqdirda, ya'ni 15-iyungacha to'lamay qo'ydimi, qaysi kunda? Demak, uni patentning muddati 7 kundan boshlab tugadi va ushbu patentning muddati, registratsiyaning muddati tugab turgan bo'lsa, shu avtomatik o'sha prezident ukaziga tushadi. 15-iyungacha muddat cho'zilib qoladi va undan keyin savol tug'iladi, qanday qilamiz? Xo'p, registratsiya bo'yicha aytadigan bo'lsak, registratsiya bo'yicha ham o'sha hozir mening maslahatim patent to'lab yurganlarga ham, to'lamaganlarga ham o'sha 15-iyungacha bir borib harakat qilib, registratsiyani cho'zdirishga harakat qilib ko'ringlar va u yerdan javobni olinglar. Bu bir. Endi patent to'lovi nima qiladi degan narsaga, patent to'lovi ham aytib o'tganimizdek, o'sha MVDning saytidan yozib qo'ygan, ya'ni
15-martdan keyin to'langan to'lovlar 15-iyundan keyingi periodga ham, davrga ham o'tadi. Shuning uchun ham tugagan vaqtdan boshlab 90 kun qo'shilishi aytilyapti. Shunday bo'lsa ham men maslahat beraman 15-iyun kuni, erta emas, 14 ham emas, 13 ham emas, 15-iyun kuni pul topib bir oyga to'lab qo'yish kerak. Patent bir oyga to'lab qo'ysak, bu hech qachon zarar qilmaymiz. Ya'ni bu avansli NDFL 15-iyun kuni to'lab qo'ysak, mabodo o'sha MVD saytida aytilganda bu bo'lib turib, mart yoki aprel, may oylarida to'laganlarimiz keyingi davrga o'tgan taqdirda ham bu yana bitta qo'shimcha bir oy bo'ladi. Yana plus bir oy bo'lib qolaveradi. Ya'ni 90 kun 3 kun bo'lib qolgan taqdirda yana bir oy qo'shilib 100 kun bo'ladi. 123 kun bo'ladi. 30 kun qo'shilgandan keyin, ya'ni buni zarari bo'lmaydi. Faqatgina bu ham oldin olgan bo'lamiz. Sababi men nimaga buni patentni oldin 15 kun to'lab qo'yishni maslahat beryapman? Bu aytilgan narsalar hammasi prezident ukazidan aniq-taniq yozilmagan. Hamma muammo shunda. Prezident ukazida sal jumlalar noto'g'riroq, boshqacharoq tushuntirilgan. Shuning uchun buni ertaga sudlar tomonidan har xil shunaqa tushunilishi, talqin qilinishi mumkin. MVD tomonidan saytida yozilgan, xatlarda kelgan javoblarni sudlar qabul qilmasligi mumkin. Shuning uchun 15-iyunga to'lab qo'yaylik. Buni zarari yo'q. Faqatgina yana bitta oldindan to'lab qo'ygan bo'lamiz xolos. Buni zarari bo'lmaydi. Shuning uchun shuni hisobga olib qo'yasizlar. Ya'ni 15-iyun kuni patent to'lab qo'ysa bo'ladi. 15-iyungacha registratsiyani borib cho'zishga harakat qilib ko'rsak bo'ladi. Agar 15-iyungacha hozir mana bir yangilik bo'lib prezident ukazi muddati uzaytirilib qolsa yoki umuman registratsiyani provedeniya qilish haqida patent to'lov haqida bir yangilik chiqsa, albatta buni alohida video qilib tushuntiramiz. Hozirgi kundagi o'sha ma'lumot yo'qligi, ma'lumot shunaqa chalkashligidan kelib chiqib tushuntiryapmiz. Chunki haqiqatan ham ma'lumot chalkash, hamma joyda har xil yozilgan, xat kelgan xatda bitta narsa, saytida bitta narsa. Shuning uchun ozgina muammolar bor. Xo'p, to'langan keyingi savolimiz nima ekan? Bularni aytib o'tibmiz. Yana asosiy aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz shulardan iborat. Ya'ni o'sha birinchisi, частный въезд qilib kelganlar boshqalar borib registratsiya qilishga harakat qilishi mumkin. Kim hujjatsiz yurgan bo'lsa, u ham registratsiyaga topshirishga harakat qilishi mumkin. Uy egasi bilan borib ariza topshiradi, barmoq izi topshirib registratsiyani cho'zdiradi 90 kunga, keyin patentga topshirish mumkin bo'ladi agar sel veza rabota bo'lsa. Kimda o'sha patentning muddati bo'lsa va registratsiya to'lovini qilib yurgan o'sha to'lamay qo'yganlar bo'lsa, ular yo'q, ular bemalol o'sha aytganimdek 15-iyun kuni to'lab qo'yishlari mumkin. Registratsiyani 15-iyungacha borib cho'zishga harakat qilib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Va keyingi yana bitta hozir esdan chiqibdi, keyingi bir nimalarimiz, kim patentini olganiga 1 yil bo'lganlar nima qilish kerak? Mana bu ham qiziq savol ko'pchilikka bo'ladi. Ya'ni kim patent olganiga 1 yil bo'lgan, apreldami, maydami tugagan ularda ham muddati. Endi MVDning saytida berilgan ma'lumotga ko'ra, u patentda ham muddati tugagan vaqtdan boshlab 93 kunga cho'zilib qolishi kerak aslida. Buni ham ko'ramiz, bo'lsa bu ham amalda bo'lishi mumkin, bo'lsa kerak. Lekin undan tashqari siz hozir borib, shu uy egasi bilan borib ariza yozib, registratsiya qilib 90 kunga siz bemalol borib chegaraga bormasdan keyingi yilga patentga hujjat topshirishingiz mumkin. Ya'ni shunaqa imkoniyat bor, chegaraga bormasdan bemalol patentga hujjat topish mumkin bo'ladi, lekin registratsiya talab qilinadi. Shuning uchun registratsiya qilib olish kerak va patentga topshirib qo'ysa, shunda ertaga muammosiz yurishga asos bo'ladi. Endi 15-iyundan keyin umuman olganda 93 kunga registratsiya cho'zilib qoladi degan gapda ham hech qayerda registratsiyani o'zini qilmasin degan joy yo'q. Shuning uchun aytyapmanki, 15-iyungacha registratsiya qo'yiladi deb. Ya'ni срок временного пребывания bor. Ya'ni patent asosida срок временного пребывания 93 kunga tugagan vaqtdan borib cho'zilishi bor. Lekin migratsion uchut degan narsa bor. Ya'ni fiksatsiya migratsion uchut. Ya'ni registratsiya qilishga sizda huquq paydo bo'ladi, lekin registratsiyani o'zi qilishingizga hech kim bekor qilgani yo'q. Hech qayerda men o'qigan joylarimda hech qayerda unaqa narsa yo'q. Shuning uchun ham bemalol o'sha borib 15-iyungacha harakat qilinsa va agar ular qilmagan taqdirda ham ulardan bir rasmiy javob olinsa, shunda hech qanaqangi muammosiz bo'ladi. Shuning uchun iltimos qilamiz, ertadan boshlab oldindan yozilib, hozirgi kunda mana infeksiyalarda elektron uchurtlar bo'lyapti ko'p joylarda. Usiz qabul qilganlar ham bor. Elektron uchurtga yozilib qo'yilsa, odamlar ko'p, uchurtlar bo'lishi mumkin, navbatlar. Shuning uchun registratsiyani provedeniya qilishga borib, harakat qilib, topshirib, maslahat olish kerak. Patent to'lovini 15-ga to'lab qo'yish kerak. Agar mabodo ertaga ham, indinga ham biror bir yangilik chiqsa, men zudlik bilan video qilib tushuntirib sizlarga mabodo kerak bo'lmasa kerak emas deb aytamiz yoki boshqacha bo'lsa boshqacha qilib aytishga harakat qilamiz. Shunaqa akalar, tushunishim bo'yicha muammoli narsalarni hammasini aytib o'tdim shekilli. Yana bir savollarga ham o'taylik.
bugun qisqaroq qilamiz, chunki cho'zilib ketmasin. Videolarni odamlar uzun bo'lsa ko'rmaydi. Asosiy aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Hop. Keyin bitta qo'shimcha bor. Masalan, bu prezidentning qarori, prezidentning o'sha farmoni har qanday to'lamay qo'yganlarga, ya'ni 15-martdan boshlab siz martda to'lamay qo'ydingizmi, aprelda to'lamay, to'lamay qo'ydingiz. Hattoki mana bugun bugungacha to'lab kelib turdingiz, bugun oxirgi kuni bugun to'lamay qo'ydingiz va orada ertaga indinga to'laysiz ham, shunda ham o'sha sizni hujjatlaringiz prezidentning farmoniga tushaveradi. Sababiki siz bugun to'lamay qo'yganingizdan keyin ertadan boshlab uni muddat tugaydi va sizning hujjatingiz 15-iyungacha muddat tugagan hisoblanadi. Va shu asosda bemalol o'taveradi va sizni indinga to'laganingiz ahamiyati, indinga to'laganingiz faqatgina avans, ya'ni oldindan to'lab qo'yilgan bo'ladi xolos. Bu keyingi o'sha davrlarga o'tib ketaveradi. Shuning uchun qo'rqmaslik kerak. Kim to'lab kelib bugun to'lamay qo'ysa ham, ish qilib ertaga to'lamay qo'ysa, hattoki 10 kun to'lamay qo'ygan taqdirda ham bu prezidentning farmoniga o'taveradi. Kimki orasini uzmasdan doimiy to'lab kelib turgan bo'lsa yoki oldindan to'lab qo'ygan bo'lsa 15-martda yoki shu hozirgi kunda har oy vaqt to'lab yurgan bo'lsa, bularga bu prezidentning aloqasi yo'q. Ular hech qanaqangi 15-iyundan keyin o'sha patent to'lovi o'tib qolmaydi ularga. Ular ya'ni kim oddiy aytganda ular kuygan bo'ladi shu orada to'lab yurgani uchun. Bu to'lovdan kuygan bo'ladi. Endi zarari yo'q ularga hech qanaqangi va aloqasi yo'q. O'zini oldin qanday to'lab yurgan bo'lsa, qanday registratsiyani cho'zdirgan bo'lsa, shunaqa qilib yuraveradi. Shu. Hop, registratsiyani через firma qilyapti-yu. Mana endi firma qilyap turganlar. Endi aslida firma qilmaydi registratsiyani odam yashab turgan joyda qilish kerak. Eng katta muammolardan bittasi o'sha uy egasi registratsiya qilib bermaganligi sababli sotib olinayap turganligi registratsiyani. Endi parallel qilish paytida shularga borib murojaat qilish mumkindir, iloji yo'q bo'lsa, lekin iloji boricha shu uy egasi bilan yoki o'zi yashab turgan gostinitsa hosteldan qilishga harakat qilib ko'rish kerak. Agar bo'lmagan taqdirda shunaqa murojaat qilinsa, ular ham qilib beradi. Ishni boshlashda ular ham qilib beryapti turgan holatlari bor. Lekin anaqangi men aytib o'tganimdek hujjatsiz yurganlarga uni foydasi yo'q. Hujjatsiz yurganlar, chastlik qilib kirganlar albatta uy egasi bilan birga borib, shunaqangi hujjat qilib registratsiya cho'zdirish mumkin bo'ladi xolos. 15-iyunga to'lasam, keyin 15-iyulga o'tadi uni. O'tadi, albatta o'tadi. Keyingi davrga o'tadi bu narsa. Hozir debizga o'sha mart, aprel, may oylari to'laganlar ham o'tadi deb aytilgan. Agar o'sha to'xtamasdan to'lab yurmagan orada bir uzilish qilgan bo'lsa bo'ldi, asosiysi o'tadi. Hop, amnistiya qarori chiqdimi? Yo, unaqa gap yo'q. Amnistiya haqida qaror gap chiqqan yo'q. Gaplar bor, lekin qaror yo'q hech qanaqangi. Patent muddati tugaganiga 1 yil bo'lganini haqida tushuntirdim. Uni ham videoda ko'rib olasizlar. Hop. Hop, mana Mehr.rf biz ko'rsatgan Mehr.rf saytini hamma elchixonaning sayti, bizniki emas aslida u. Hamma yomonlayapti, yordam berishmayapti. Mana Maya Husinovni yozibdilar. Mehr.rfga ariza bilan murojaat qilgandim. Bugun menga 12.130 rubl bir martalik yordam puli o'tkazib berishdi, kasal bo'lganim uchun debdi. Ha, yaxshi demak, bunaqasi ham bo'lyapti ekan. Biz qattiq xafa bo'layotgandik. Odamlar hamma norozi bo'lyapti deb. Shunaqa. Shunaqa qisqaroq bugungi jonli efirimiz do'stlar. Chunki aytadigan gapim o'zi ko'p emas, ko'proq qaytarish, tavsiyalar. Yana bir marta oxirida tavsiya qilaman, tavsiyalar aytib o'taman. Xo'p, patent to'lamoqchi bo'lganlar 15-iyunga to'lab qo'yinglar, imkon bo'lsa, zarar qilmaysizlar. Bu bir. Registratsiya cho'zdirmoqchi bo'lganlar ertadan boshlab harakat qilib registratsiyani cho'zdirishga harakat qilinglar, sizlar ham zarar qilmaysizlar. Mabodo registratsiya qilib bermagan taqdirda ham tushuntiradi qachon kelishni, nima qilishni, undan zarar qilmaysizlar. Bu 2. Kim chastlik qilib yurgan bo'lsa, kim hujjatsiz yurgan bo'lsa, ular ham registratsiyaga borib topshiringlar, uy egasi bilan borib ariza yozasizlar, barmog'ingizni topshirasizlar, 90 kunga registratsiya qilib beradi. Shunaqa qilib yursa bo'ladi.
Kim hujjatsiz yurgan bo'lsa, lekin oxirgi marta migratsion kartasida rabota yozilgan bo'lsa, servisda ular ham uy egasi bilan borib ariza yozib 90 kunga registratsiya qilib, patentga topshirib, patent olishlari mumkin bo'ladi. Bu keyingi anaqamiz. Yana bittasi, kimni patenti olinganiga 1 yil bo'lgan bo'lsa, ular ham bemalol o'sha borib registratsiyani cho'zilishlari mumkin bo'ladi 90 kunga uy egasi bilan borib va keyingi yilga patentga bemalol topshirish mumkin, chegaraga borib kelmasdan topshirsa bo'ladi. Endi qolgan ma'lumotlar mana hozir shu kunlarda prezident ukasini bo'yicha yangilik kutyapmiz. Shu bo'lishiga aytamiz, sizlarga e'lon qilamiz. Hozircha bizda bor ma'lumot shu. Shuning uchun ham endi qisqacha bo'lsa ham shu narsalarni odamlarga tushuntirib, sal vahimani tushirishga, savollarni kamaytirishga harakat qildik. Chunki haqiqatan ko'pchilik vahimaga berilib tushib qolgan, nima qilamiz, qanday bo'ladi deb qo'rqib qolgan. Qo'rqmaslik kerak, vahima qilmaslik kerak. Shu patent 15-to'lab qo'yib qo'yinglar, registratsiyani patentga qilishga harakat qilib ko'ringlar. Agar ertaga yangilik bo'lsa, men zudlik bilan video qo'yaman, balkim borish ham kerak bo'lmas, to'lash ham kerak bo'lmas. Ungacha endi hozir aniq bo'lmaganligi uchun biz oldindan muammo bo'lishini oldini olib, har ehtimolga qarshi shunaqangi tavsiyalar beryapmiz. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat.